5 kilo vestasiz 2 milyon pul veramiz. 10 kilo tasiz 5 milyon pul. 6 oydan keyin agar 5 kiloga kamaytirsa, shunga hozir endi aytishimiz mumkin 2.5 million, eng kamida 500 mingdan 1 kiloga 500 ming veramiz. Tasavvur qiling. Kulga. Albatta eng asosiy urg'u sog'liq saqlashda bu sog'lom turmush tarzini demak targ'ib qilish. Eng avvalambor butun dunyo sog'liq saqlash mana VOZ deymiz. Tashkiloti kelib chiqayotgan kasalliklarning 50-55%ini odamlarni o'zini turmush darajasida noto'g'ri yashashi, noto'g'ri ovqatlanish, noto'g'ri yurish tartib, turmush tarzini buzganlik uchun kelib chiqadigan kasalliklarda hisobot bergan. 50-55%. 10-15% irsiy, ya'ni 10-15% asab kasalligi, yana bir 10% yana boshqa yo'nalishda. Lekin 50-55% butun dunyoda. Biz O'zbekistonda 80% shunaqa bo'lsa kerak. O'zimiz sog'lom turmush tarzi yashamaganligimiz uchun kasallik kelib chiqyapti. Mana bitta saxr kasallikni tahlil qildik. 32 mingta bugun mavjud ro'yxatga olingan saxr qandli diabet kasalligini atigi 2 mingtasi irsiy ekan. Ya'ni nasldan naslga o'tuvchisi atigi 2 mingta ekan. 30 mingtasi hayot turmush darajasi davomida o'ziga yuqtirib olgan. Siqilgan, noto'g'ri ovqatlangan, semirib ketgan, kam harakat bo'lgan, zararli odatlarni avjini oldirib yuborgan ko'paytirib, mana shuni oqibatdan 30 ming tasavvur qiling. Demak, eng katta xatoimiz sog'lom turmush tarziga rioya qilmasligimiz. Shuning uchun eng katta urg'u e'tibor aholini demak sog'lom turmush tarzini targ'ibot va tashviqot qilish va bunda hamma birinchidan ijro organlari, bu ham mana blogerlarimiz ham ishsin, nimalarimiz ham ishsin. Ommaviy axborot Farg'ona tajribasini qilish bo'yicha topshiriq berdi. Ana qaror va nizom qilyapmiz. 5 kilodan boshlab 1 yil davomida 10 kilo, 15 kilogacha agar vaznini tashlasa, semizlikni tashlasa, biz unga pul mukofoti beramiz. Tasavvur qiling. Mana deylik, uni tartibi qanaqa bo'ladi? Alohida komissiya bo'ladi va shahar va tumanlarda hozir nizom ishlab chiqilyapti. Bugun deylik, mana bugungi chislada o'zini poliklinikasiga bordi deylik. Alohida shu poliklinikani belgilab, o'sha poliklinikada ro'yxatdan o'tadi. Bugungi borgan vazni deylik 100 kilo yoki 150 kilo. Registratsiyadan o'tib qo'yadi. Mana bugun 2021 yil 20 kuni bordim. Vaznim 130 kilo edi. 6 oydan keyin agar 5 kiloga kamaytirsa, shunga hozir endi aytishimiz mumkin 2.5 million, eng kamida 500 mingdan 1 kiloga 500 ming beramiz. Tasavvur qiling. Kulga. Yo'q, o'zi kulgilik, lekin shunday qilmasa bo'lmaydi. Bu ham Farg'ona tajribasi bo'ladi. 5 kilo vestasiz 2.5 million pul beramiz. 10 kilo tasiz 5 million pul beramiz. Undan keyin unga pul berish hojati yo'q. O'zi ham 10 kilo tasiz bilasizmi, yengil bo'lib qoladi. Hayotga ko'zlari ochiladi. Umuman dunyoga boshqacha ko'z bilan qarash boshlaydi. Bu tagida shu ma'no yotibdi xolos. Qolaversa barcha ijro organlari birinchi navbatda mana shu o'zi mas'ul bo'ladi. Bu byudjet tashkilotlari ham, ayniqsa mahallalarimiz, odamlarimizga o'rgatish, odamlarimizga mana shu sog'lom turmush tarzi, eng oddiy sport bilan shug'ullanmasa ham hech bo'lmasa kamida 5000 qadam yurish o'rgatish kerak. Kamida 5000 qadam. 10000 qadam yursa qanaqa sog'lom bo'ladi? 5000 qadam yursa qanaqa bo'ladi? 1000 qadam yursa qanaqa bo'ladi? Shuni farqini odamlarimizga tushuntirib olish kerak. Bu eng oddiy narsa. Kuniga 1000 qadam yursang qanaqa bo'lasan? 5000 qadam yursang qanaqa bo'lasan? Agar kuniga 10000 qadam yurishni odat qilsang qanaqa bo'lasan? Shuni farqini tushuntirsak bo'ldi odamlarga. Shuni tushunib yetgan har qanday odam 10000 qadam yurishga harakat qiladi. Shuni farqini tushunib yetgan odam. Faqat buni tushuntira olishda qoldi xolos. Shuning uchun bu masala alohida demak nazoratimizda bo'ladi.